Assalomu alaykum, Sura bazamiz aziz obunachilari. Xudo xolasa bugun sizlar bilan Penaplex mahsulotini tanishtirib beramiz. Penaplex mahsuloti qayerlarga ishlatilishi, razmeri va narxlari bilan Sura bazadagi Abdulaziz akamiz tanishtirib o'tadi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan Penaplex mahsuloti haqida gaplashamiz. Penaplex mahsuloti bizning omborda 2li, 3li va 4li va 5li razmerlari bor. Mahsulotimiz qayerlarga ishlatiladi aka? Qayerlarga ishlatilishiga keladigan bo'lsak, polni tagiga, patologga, devorni ichiga, uyda izolyatsiya uchun va to'pli polni ustidan qo'ysak, yana ham zo'r turadi. Uyingizni izolyatsiya va issiq sovuqdan yaxshiroq asraydi. Qishda issiqlar ekan, yozda salqinligini ta'minlab turadi. Ta'minlab berib turadi. Narxlari necha pul aka? Narxlariga keladigan bo'lsak, 14 ming so'mdan 45 ming so'mgacha. Keyin agar quruvchi akalarimiz bo'lsa, albatta hamkorlikka chaqirib qolamiz, sotuvchi akalarimizni ham. Bemalol narxlarni kelishtirib beramiz quruvchi va sotuvchi akalarimiz. Cheklanmagan miqdorda xarid qilishi mumkin. Xohlagan razmeri 2li, 3li, 4li va 5li. Keyin qo'shimchasiga halol muddatli to'lov ham bor. Halol muddatli to'lovga 3 oydan 24 oygacha xarid qilsanglar ham bo'lar ekan. Chiqarib beramiz. Xohlasanglar naqd pulga, xohlasanglar alomasi savdo orqali, atiga bir dona pasport orqali kutib qolamiz aziz obunachilarimiz.